Assalomu alaykum hurmatli ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari. Mana bizni qo'ramizga yangi qo'ylarimiz kelgan inshaalloh. Naslari toza. Ikkita arashan, ikkita hisordan bo'lgan. Quloqlarga e'tibor beramiz mana quloqlarga. Toza sifatli, cho'tki narsalar. Mana gavdavoshlarini ham ko'rishingiz mumkin. Oyoqlari ham baquvvatgina, toza narsalar. Orqalariga e'tibor beramiz yaxshilab. Okalar, ulgurib qolganinglarga juda go'zal narsalar. Barakotlarimiz va bunisini ko'rishini ham mumkin. Yaxshi holatda, bularning ham quloqlari normal holatda. Xo'shki, mana sotilaman deb qimirlaydi, sotilaman deb ketdi, mana olib ketinglar debdi mana. Ko'rasizlar, bularning ham orqalarini ko'rsatib o'ting aka. Cho'tki holatda. Bular eng qiziqarli fakti, bular bo'g'oz holatda hammasi. Mana ko'rib turgan qora sog'lig'ingni, xudo xolasa 20-25 kun oralig'ida tug'ib qoladi. Qorlar osilib qolgan. Yaxshi holatda. Bular ham cho'tki. Bizda o'z yomon narsa bo'lmaydi. Orqalari ham, dumbalari ham juda go'zal narsalar. Sog'lom, sifatli, garantiyali narsalar. Qiziqqanlarga zotga boqaman, kattaroq narsa olaman deganlarga mana sog'lig'imiz bor. Liniyasi toza inshaalloh. Ular ham quloqlari yaxshi, cho'tki holatda. Sog'lom, burni oqmagan, kasal emas, shamollamagan. Oyoqlari baquvvat, bu ham bo'g'oz. Orqa qismlari mana. Ko'rishingiz mumkin. Dumba alohida tema, dumba o'ta alohida. Vesi ham 100 dan oshiq. Vesi ham 100 dan oshiq. Endi bo'ylari kelsa, bo'ylari necha aka buni? Bo'ylari bular gideti 90, ular 85 plyushka. O kichkina 80 plyus. 90 plus, 85 plus degan bo'ylari. Razni. Razni inshaalloh. Qiziqqanlar bo'lsa, pastda nomerlarni qoldiramiz, telefon qilib, narxlarni egalari bilan kelishgan holatda savdolashsana bo'laveradi. Inshaalloh ishonchli, sog'lom, sifatli qo'ylar.